Ölçedik. 70 bilan 80 orası değil. Ölçebilmemizde. Diametre ne ölçüp yapıyoruz? Aynen nasıl? Hop. 77, 78 iken. Daha iyi geldim kare ediyorum bu ise. 2 yılda mekan neticeye yapıp çıksa bulardı. Paltong Z07 var. Kazakistanlı, Kırgızistanlı ekelerimiz görürken bu ise. Ağzı şu yanı diye Paltong'a. O şimdi de aradı. Paltong'a Z07'ni hem bir köşe atıp koyalımız. Paltong Z07. Это зимостойка минус 33. Минус, мана мана шу жойлар 2 схемада келган экан. Худо холоса, ҳозир тавсия қиламиз 4 га 3 энг камида 4 га 3. Я ассалому алайкум, Павлония Ўзбекистон YouTube канали обуначилари. Бугун 7 февраль 2024-йил Павлонияни плантациясидамиз қиш ойида. Ҳозир байларсиз сал бошқача кўриниши мумкин. 2020-йилда келган палонияларимиз metrdan olganmiz. Xudo xolasa o'rtacha qanaqa o'zgargan. Bu o'rtacha Farg'ona viloyatini shahar markaziga yaqin joyda bu suvlar ozgina qiyin joylar. Ekilgandan keyin mana ko'rayapman masalan, ariqlari ham ariq tortilmagan. Bu qanday sug'orilyapti bilmayman. Obshiy sug'orilyaptimi? Sug'orish tizimini ko'rmayapman. Iloji bo'lsa mana qanaqa joylarda ariq tortib qo'yilsa, har 10 kunda bir sug'orilsa ham yaxshi bo'ladi. Sababi bu Pavloniya namlikni yaxshi ko'radi. Buni aprel oyidan boshlab 2 kunda bir suv bersiz ham mayliga. Hozir endi mana shu Pavloniyani 2-3 ta joydan o'lchab ko'rsatamiz. O'rtacha masalan 2020-yilda kichkina qalamchasi ekilgan Pavloniyani shu 5-6 santimetrli qalamcha mana shunaqa ko'chat ekilganda mana hozir 2024-yil boshlanishi. Hali 1 yil oldinda bu oy sayin ham semiradi-da. Oxlab bo'lgandan keyin oxlaylari yorilib kuzatganmiz bu oy sayin semiradigan narsa Pavloniya. Endi mana shuni o'rtacha Pavloniyamizni o'lchab ko'ramiz. Hozir 2-3 ta joydan o'lchab aylanasiga nechchiligini tekshirib o'tamiz. 74 ekan. 74 santimetr. 74 mana ko'rgan bo'lsalar, mana qanaqa joylari texnik stress qilingan bir yil. Keyingi yili 1 yildan keyin texnik stress qilinadi, bu joy bekilib ketadi. Xo'p, o'rtacha 74 bo'lsa, hozir 1-2 ta joyda o'lchadik. 70 bilan 80 orasi deylik, o'lchab yurmaymizda. 70 bilan 80, o'shanda diametri o'rtacha 3.10dan 73ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, 23-24 ekanda diametri, 25 atrofi degan o'rtacha. Xo'p, Pavloniyamiz bu kelib ko'rsatishdan maqsad ko'pchilik savollar Pavloniya eksak bo'ladimi, daromad qilsak bo'ladimi deganlarga prosta mana ko'rsatib, mana shu joylar ham shahar markaziga yaqin joylar, aytayapman, suvi, yeri o'rtacha darajada bu tosh aralash, shag'al aralash nimalarda buni ko'rsatib, har 2-3 metrdan mana qanaqa toshan topasiz. O'rta hali 100% yaroqli yerda bo'lmaydi bu joylarda. Manaqa joylarga ham ekib mana Xudo xolasa 2-3 yildan keyin ketsa bo'laveradi, daromad qilsa bo'laveradi. 3-3 sxemada ekilgan bu joylarimiz. 4-2 eksiz ham bo'ladi, 4-3 biz ko'proq 4-3 tavsiya qilamiz. Orasi kengroq bo'lsa traktor kirib, hali endi 4 bo'ladigan bo'lsa, mana shunaqa qish kuz oylarida bitta ishlov berib qo'yiladigan bo'lsa, har xil o't xashak yovvoy o'tlardan xolis bo'ladi, qo'l mehnati kamroq bo'ladi. Obunachilar, mana o'rtaroqdan yana bittasini o'lchaymiz. Necha santimetr qilingan? Diametrini o'lchab beramiz, aynan asl. 77 78 ekan. 77 78 santimetr. Shu boyaga aytganim 70-80 santimetrli ko'chatlar. Xo'p, Pavloniya ekib daromad qilsa bo'ladimi? Pavloniya ekib daromad qilsangiz bo'ladi. Bunga qurt tushmaydi. Bargiga qurt tushishi mumkin, o'zini tanasiga umuman qurt tushmaydi. Sababi o'zida hali zaharli moddalar ko'p bo'lgani uchun keyin hali shamol bo'ladigan joylari bor-da, mana Bekobod bor, Qo'qon bor, har xil joylarda shamol kuchli bo'ladi. U joylarda bizni teraklar ekib foyda ko'rish qiyin, sababi qurt tushadi tanaga. Qurt tushgandan keyin shamolda shu yarimidan sinib ketish holatlari kuzatiladi. Pavloniyada unaqa yo'q. Pavloniyani ekasiz, tanasiga umuman qurt tushmaydi. Buni kesganingizdan ham qurt tushmaydi. Asosiysi tayiga ishlov berishingiz yumshoq joy bo'lsa, suvli joy bo'lsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana ko'rib turgan joylaringa masalan Pavloniyaga kaprizni daraxt bastı Pavloniya.
Poloniyani birinchi ikkinchi yilga asosiy mehnatni Fox'ni birinchi ikkinchi yilga qaratsangiz, mana 2 yil 3 yil o'tgandan keyin bu joylarda o'zi sama saboy suv bo'lmagan taqdirda ham 3-4 metr pastlikka tomiri o'zi suvga namlikka yetib borib oladi. Suv bo'ladigan bu degani tepadan sug'orish kerak emas degani emas, lekin suv bo'ladi bo'lmaydi, mana yildan yilga suv qiyin bo'lyapti. Suv yo'q paytda ham bu o'zini o'zi tepasida barga bo'ladigan bo'lsa, pastida o'ti darajada chanqab qolmaydi-da. Mana shunaqa joylarda bo'lyaptiki, boshqa joylarda, boshqa viloyatlarda, Qoraqalpoq, Xorazmlarda ham bo'ladi deb savob berishadi-da. -27-30 gradusgacha chidaydigan sortlarimiz bor. Poloniyani endi sorti ko'p. Faqat ishonchli o'sha postoyanno shug'ullanib yurgan odamlar bo'lsa, ertaga agrotexnikasini ham o'rgatishadi. Ertaga sizga ko'chat sotgan bozordan oladigan bo'lsangiz, shu bilan siz odam ko'rmaysiz. Agar o'sha tayinli joydan oladigan bo'lsangiz, yil davomida xudo xolasa agrotexnikalarni o'rgatamiz. Mana bu yil ham Afg'onistondan, Qozog'istonga, ko'p qo'shni davlatlarga ham eksport qilyapmiz. Sababi o'sha o'tgan yil bergan klientlarimiz bu yil yana olishyapti. Xudo xolasa natijalari yaxshi bo'ladi. Ozgina mehnat, aytganimdek 1 yil 2 yil mehnat qilasiz, undan keyin u o'zi poloniyani bir kelib taylarni tozalab, suvlarni ochib qo'ysangiz bo'ldi. Shu bilan poloniya hali ortiqcha mehnat talab qilmaydigan narsa. 5 yil 6 yildan keyin o'rtacha vodiy sharoitida shu 5 yil 6 yilda kessa bo'ladi. Boshqa joylarda o'sha yeriga qarab, yeri sal kuchsizroq yer bo'ladigan bo'lsa, 7 yilda bemalol kesib, yog'ochlikka ishlatishingiz mumkin. Mana bolalari hozir har xil sal kichkinaroq bo'lgan, qaysidir biri kattaroq bo'lgan. Bu yerda endi qo'l ko'proq vaqtlari bo'lmaydi. Qarash o'rtacha darajada. Qarash o'rtacha darajada ham mana shunchalik natija bo'lgan. Agar ba'zi dehqonlarimiz bor, joyiga keltirib qaraydigan bo'lsa, 2 yilda mana shunaqa natijaga olib chiqsa bo'ladi. O'tgan yil Andijonda video qilgan 2 yillik poloniyalarda ham mana shunaqa natijaga bemalol yetkazsa bo'ladi. Poloniya FT damiz, endi poloniya Pauton Z07 bor, Qozog'istonlik, Qirg'izistonlik akalarimiz ko'rgan bo'lsa, hozir shu yonida poloniya o'shanda daradi. Poloniya Z07 ni ham bir ko'rsatib qo'yamiz. Akalar, mana Pauton Z07 damiz, Qozog'istonlik mehmonlar bo'lsa, Rossiyadan ko'rayotganlar bo'lsa, Katori Pauton Z07 это зимостойка -33. -33, -33 gradusda ham sovuq urmaydi. Zimostoyka o'ta hozirgi kunda sovuq joylarda ham poloniyani eksa bo'laveradi. Suvni o'rmonchilik qilib, o'rmonlarimiz ham kamayib ketyapti. O'rmonchilik qilib eksiz bo'laveradi. 50 gektar, 100 gektar yerlar bor. Faqat ekib foydalanish kerak. Mana mana shu joylarda voy aytganimizdek o'rtacha darajada yerlar. Bo'tlarimiz sal sxemasi ko'rayotgan bo'lsalar 2 metrga ekilgan. Bu 2-3 yil oldin endi ekilish sxemalari ham har xil aytilganda YouTube'da. Yangi bo'lganmiz, boshqa bo'lgan ekilgan joylar ham har xil 4-2 mana mana shu joylar 2-2 sxemada ekilgan ekan. Xudo xolasa hozir tavsiya qilamiz 4-3 eng kamida 4-3 eksangiz, agar yeringiz kengroq bo'ladigan bo'lsa 5-3 4-2.5 sxemada eksangiz bo'laveradi. Pauton Z07 dan mana ko'ryapsiz 2-2 ga ekilganda ham mana 2-2.5 da ekilganda ham natijalari yaxshi, sifatli, yog'och sifatli. Eng asosiysi bu ertaga biz kesganimizdan keyin bu asosan mebelni bo'lib ishlaydi. Agar mebel chiqarib kimga sotaman deganga savol, buni o'zingiz poltaxta qilib chiqaradigan bo'lsangiz ham sasnaga hisobida hisoblayverasiz. Polta bitta 1 kub yog'ochdan 120 ta poltaxta chiqadi. 4 metrlikmi, 6 metrlikmi farqi yo'q. Endi buni poltaxtani 120 ga ko'paytirib, narxini hisoblayverasizlar. Hamma joyda har xilda narxnavosi. Hozirgi 2024 yildagi narxnavosi bu yil ko'rayotgan bo'lsangiz, balki 1 yildan keyin bu videoni ko'rarsiz, narxi har xil bo'ladi. O'z poltaxta qilib o'sha yog'och bozoriga o'zingiz mahsulot sifatida olib chiqsangiz ham bo'laveradi. Biz oddiy endi poltaxta sifati ko'ryapsiz. Strapila qilsangiz ham rossiyskiy yog'och bilan sasna bilan sifati bir xil kelaveradi buni. Bu joylar ham bir 20-30 joyga ekilgan. Lekin yaxshi katta bo'lishi natijasi yaxshi, menga yoqdi. Bu sort ham o'sha yaxshi sort ekan. Poloniyani o'zi asosiysi sovuqqa chidaydigan sortini ekadigan bo'lsangiz, qaysi sort eksangiz ham o'tgan yil sovuqlar ko'rlar, -20 gradusdan oshiq bo'ldi. Ko'p joylarimizda, ba'zi joylarda sovurib ketish ehtimolligi ham bor. Poloniyaning sorti ko'p. Elanga ata bor, mana -12 gradusgacha sovuq bo'ladi. Sovurib ketish ehtimolligi bor. Biz nima sizlarga nimani tavsiya qilamiz? Agar kimda kim
plantatsiya qilmoqchi bo'lsa, noldan o'zimiz borib ekib berib, xudo xolasa yetishtirishni ham 2 yilgacha o'sha yerga o'rnashib katta bo'lgandir. O'sha yerda bo'lamiz, xudo xolasa. Polni agrotexnikalarni o'rgatamiz, o'zimiz boramiz. Endi 100 ta 200 ta keladigan bo'lsa, telefon orqali, Telegram orqali gaplashib o'rgatishimiz mumkin. Agar massiviy bizdan eng kamida 5000 ta 10000 ta oladigan odamlarga biz xudo xolasa borib joylarni ko'rib, yerlarni ko'rib, quyosh qaysi tarafdan chiqadi, ekilish sxemasi, suvga qarab xudo xolasa o'zimiz tavsiyalarimizni beramiz. Kanaldan uzoqlashmanglar, Palovni O'zbekiston bilasizlar. Mana hozirgi kunga qadar 400 ga yaqin videolarimiz bor. Mana 2020 yildan beri faoliyat yuritamiz. O'shanga yarasha xudoga shukr tajriba to'plaganmiz. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun podpisatsiyani bosib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Yana bitta narsa, biz bloger emasmiz, biz dehqonmiz. Palovniya bo'yicha dehqonmiz. Ko'pchilik blogermiz deyapti. Biz o'zimizning mahsulotlarni odamlarga foydali bo'lish uchun tavsiyalar berib boramiz. Sog' bo'lasizlar. O'sha texnik stressdan keyin honikichi o'sib turib, undan uyog'i shohladi. Mana o'sha 2 yillik holati, 2 yillikda ko'rib turibsizlar. Baranta bir popi mung o'xshagan popi yoki boshqa narsa yo'q. Hammasini ko'rsataman sizlarga. Z-moliyatini chekkasiga o'sha ekkanimizdan. Palovni Z-moliyatimiz xudo xolasa. Qozog'istonga o'tkazib bilasizlar, ko'p berganmiz. 50 ming 70 mingga yaqin berganmiz. Qozog'istonlik, Qirg'izistonliklar bo'lsa, Rossiyadamiz ham bemalol murojaat qila olasizlar. Palovni Z-moliyatlarimiz ham bor. Popi chiqarib olgan bo'lsa, demak, bilingki siz ekmagansiz. Mana bu akamiz ham ko'rsatsak hamkasbimiz, shallagamiz. Mana ko'ringlar. Popi chiqarmagan. Shuning uchun FTMiz bilan Palovni solishtiryapmiz. FTMda gul kamroq bo'ladi. Palovni nisbatan ko'proq. Endi yillarda ham Palovning sal yosh kattaroq. O'rin bo'lib aytamiz, bizning sortlarimiz ekki super gibi to'g'ridan-to'g'ri Xitoydan kelgan va bu o'zimizda ekib, tajriba orttirib, o'zimizda sinovdan o'tgan, shuning uchun sizlarga bemalol qo'rqmasdan FT super gibrid deb sizlarga tavsiya beraman.